Esmeralda filminin boş kahramanı kim? A. Zarina Nizomiddinova. B. Nilüfer Usmonova. Zarina bu sekerek. Özüm kelime bacıcım. Zahmi özüm kelime bacıcım. Bırak patalı. Bas. Boşladık. Onatılı kitabını kim yazgın? A. Çulpon. B. Abdülhoşum İsmailov. Çulpon. Hamması ya külüp koydu. Bırak patalı. Bir minutga bo'lkun mi? Bitta qisqagina savol beramiz. Savolingizga to'g'ri javob bersangiz, aylik restorandan ajoyib pitsa yetib olishingiz mumkin. Livan poytaxti qayer? A. Litvin, B. Subo. Litvin masalan. Livanga shaharda shu bahr paydo bo'ldi, radarlarni kuchaytiring. To'g'ri to'g'ri. Mirzo Ulug'bek Misrni necha yil boshqargan? A. 25 yil, B. 11 yil. Inson boshqarmaydi. Atayni tergar ko'rganda. Labay? Inson boshqarmaydi. Qayerda? Hindiston boshqarmaydimi? Shu bola adashdi. Mirzo Ulug'bek Misrda yaxshi bo'lsiz. Toppa to'g'ri. Toppa to'g'ri. Aka, Zahiriddin Muhammad Bobur Hindiston boshqargan. Sog' bo'lasiz. Sizga. Oilaviy dam olish uchun faqat Ayli restorani. Bolajonlar uchun katta o'yingoh, tug'ilgan kun va banketlar uchun moslashtirilgan restoran zali, ajoyib interyer va turk taomlari sizni va yaqinlaringizni mamnun qiladi. Toshkent shahar Yunusobod 19-kvartalda joylashgan. Ayli restoranida barchalaringizni kutib qolamiz.